Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, aziz millatdoshlar. Hammalaringizga ma'lumki, bu keyingi kunlarda koronavirus degan bu mudhish kasallik dunyoning barcha xalqlarini katta tashvishga solmoqda. Jumladan biz istiqomat qilayotgan Amerika Qo'shma Shtatlari shu kunlarda bu kasallikda yuqtirish bo'yicha dunyoda birinchi o'ringa chiqib oldi. Bizning O'zbekistonimizda o'zida esa shu kunga qadar 150 ta odam bu kasallik bilan kasallangan. Jumladan Amerika Qo'shma Shtatlarida New York shtati bu sohada peshqadamlik qilyapti. Ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlari bo'yicha 164 ta 4 ming odamdan 67 mingini shu New York tashkil qiladi. Bu juda katta tashvish. O'zbekistonimiz bo'yicha o'sha bitta o'lgan o'limni eshitgan bo'lsanglar kerak, hatto qarindoshlari ham janozasiga qatnasha olmagan. Xususan bugun men New Yorkdan menga xabar qilishdiki, New Yorkdagi o'zbeklarimizdan bir qanchalari mana shu kasallik bilan og'riganlar va hatto bitta o'zbeklarimizdan bitta o'lim ham qayd etilgan. Mana shu tashvishli voqealarni eshitib biz Amerika Chicago'daki O'zbek Amerika assotsiatsiyasi hay'at a'zolari ham juda tashvishda qoldik. Shu biz umid qilamizki, Chicago'daki bizning millatdoshlarimiz albatta hozircha yaxshi bo'lsalar kerak deb o'ylaymiz. Ammo shuni bilan birgalikda ba'zi bir bizni tashvishlarimizni sizlarga yetkazib qo'yishni lozim topamiz. Xususan men shuni aytishni istar edimki, biz o'zbeklar juda mehmondo'st, bolajon, bir-birimizga mehribon, odamgarchilikni birinchi o'ringa qo'yadigan xalqmiz. Lekin shunga qaramasdan mana shu kasallikni xarakterini tushungan holda shu kecha kunduzda biz hushyorlikni juda ham kuchaytirishimiz kerak. O'zimizga yaqin qarindoshlarmi, do'stlarmi, hatto yaqin qarindoshlar bilan bo'lsa ham hozircha aloqani uzish kerak va karantinda turish kerak deb hisoblaymiz. Shuningdek bir-birimizga mana shunday paytlarda yordam qo'lini cho'zish, muhtojlarga yordam berish, bir-birimizdan xabardor bo'lish, albatta borib emas, telefon orqali bir-birimizdan xabardor bo'lish, ahvolda aytib turish, maslahatlar so'rash, mana shu ma'noda biz juda tushunishimiz kerak, bilishimiz kerak. Masalan, xususan bitta millatdoshimiz shu gun aytdiki, ozgina yo'tali bor ekan. U o'zini doktoriga borsa, doktor darrov tashqariga chiqarib, tashqaridan telefon qil debdi. Buning ma'nosi shuki, shu o'ziga ozgina o'zgarishni sezgan odam doktorga borish kerak emas. O'zini shaxsiy doktoriga uydan turib telefon qilish kerak va maslahatlarni olish kerak. Va shunga o'xshagan bir qancha yo'llarini biz shu kunni talabiga binoan amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Azizlar, men o'ylaymanki, hozircha bizni Chicago va uning atrofidagi millatdoshlarimiz o'z oila a'zolari bilan sog' va salomatlar va men istaymanki
biz mana shu qiyinchiliklarni ham Alloh taolo tomonidan berilgan mana shu sinovlarni ham muvaffaqiyatli o'tkazamiz. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik Alloh taolodan tilab qolaman.